Ye, bilmasdan bepul reklama qilyapmiz-ku. Assalomu alaykum Baraka Chicken mijozlari. Ro'za oyida ovqat yeb video chiqarayotganimiz uchun hammadan uzr so'raymiz. Ro'zadorlarni hurmat qilamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Mazali. Bunday mazali qarsildoq KFC'dan keyin Bifresh ichimligini ichishni tavsiya qilaman. Ye, bilmasdan bepul reklama qilyapmiz-ku.